Pazisi ne bu? Törtüncü pazisi. Ha, törtüncü pazisi ekle 12 milyon dolar. Bu yan variant ki var? Bu yan var. Var. Ki bunda? Var bunda hem azroq. Azroq kraskalar var. Narxi? 48 milyon. Bana Nexia 1 so'raganlarga. Nexia 1 nechinchi yil? 99. 99-yil. 2018-yil. Mana Nexia 3. Labayka. Bunisi yili nechi ekan? Mana Sons motor, Sons trambler 98-yil. Konditsioner ishlaydi. Konditsioner ishlaydi. Aha, 2019-yil. Mana ikkinchi pasdagi adashmasam Nexia 3. Kraska top toza. Bu ham variantga bor. Hammasi bor. Buni ham variantga kelsanglar 2000-3000 dollar puli bor odamlarga. Bir avtomat. 1 evromi? Avtomati. 1 avtomat korobka yevro varianti ekan. Bu ham bor ekan. Variantga so'raganlarga bugun faqat variant bo'lib ketdi akalar. Mana 4-chi pozitsiya. Artiga 500 rubl evaziga ushbu avtomashina sohibi bo'lishni xohlaysizmi? Unda bizning kanalda bo'lib o'tayotgan rozi girishimizda ishtirok eting. Biletlar soni 1000 dona. Bilet narxi 500 rubldan. Bundan tashqari bizning sovrinlarimiz xolodilnik, televizor, telefon hamda maxsus 4G antennalar va 30 ta 1000 rubldan konvert. Umumiy hisobda savollarimiz soni 35 tani tashkil etadi. Shoshiling, ishtirokchilar soni cheklangan. Eng muhimi avtomashina O'zbekistonniki. O'yinda ishtirok etish uchun ekranlaringizdagi WhatsApp nomerlarga murojaat qiling hamda o'yinimizda ishtirok eting. Omadingiz kelsa, avtomashina yoki ko'plab sovg'alar sohibi bo'lishingiz mumkin. Mana Nexia 1 so'raganlarga, Nexia 1 nechinchi yil? 99-yil. Motor Sons? Sons motorda. Sons trambler motor ekan. Xo'p, ichki mana aka salon ko'rinishlarini sizlarga sal-sal ko'rsatib o'taman. Mana bar bor i boshqa hamma narsasi. Ko'rinishlar yoqilg'isi metanda yurdi kraska kraska chaqachuqa bor yurgani yo'q 500 ming kilometr Nexia 3 keyingisi 2018-yil mana Nexia 3 labayka zo'r ko'zingiz yaxshimisiz salomat bo'ling mana pozitsiya 2 3 4-chi pozitsiya ekan salonda bitta ko'rsatsak, mana salon ko'rinishlari. Polik chexol hammasi bo'lgan avtomat korobkada yurganlarni hozir so'rab olamiz. Xo'p, mana bu yerda mana ijigarlar hammasi bor. Salon ichki ko'rinishi chiroyli ekan. Xo'p, yurgan qancha ekan aka? 65 ming km. Kraskalar toza bo'ldi. Kraska bormi? Qayerida bor? Bundami? 50% kraskasi bor ekan. Narxchi? Mana jasiz dollar 70 million narx qo'yilyapti. Nomeringizni birdan aytib keting shu yerda bir. 91 kodi bilan. 512 68 68 raqamlari. Keyingisi sizdanmi? Ha. Labay aka. 91 kodi bilan. 91 ha. 966 966 88 33. Ismingiz? Bekzod ismim aka. Xo'p. Bunisi yili nechi ekan? Mana Sons motor, Sons trambler 98-yil. Konditsioner ishlaydi. Konditsioner ishlaydi, super konditsioner variantida. Detallari bir ta almashmagan deyapti mana. Eshik gap shipkalari polik bor, chexol yo'q, bar o'rnatilgan, audio sistemalar, kinot kolonkalar 143 ming km masofa bosib o'tgan, boshqa qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Shunka bo'lmagan. Nima deb yuribdi bu? Metan deyirdi. Temir metan ha, temir metan. Narxi 55 million narx qo'yilyapti. Kraska? Ha, kraska uncha-muncha bor. Bunisi 2000-yil yana Nexia 1 avtomashinasi. Bu ham Sons motor. Xo'p, yaxshi balonlari normal sisteynada. Salonni ko'rsatsak, mana prostoydan ekan bu. Polikcha hol bo'lgan, bar o'rnatilmagan, yurgani. Xo'p, 317 ming km tashkil etyapti. Shumka bo'lgan ekan. Nimada yuribdi bu aka? Propanda yuribdi. Kraska bunda? Bor bunda ham ozroq. Ozroq kraskalar bor. Narxi? 48 million. Bular hammasini ko'rsatib kelyapmiz. Bular birortasi variantga bormi? Hammasi variant. Hammasi variantga bor. Eng kami qancha puli borga? Kelersin. Kelersin. Gaplashaveramiz. 2000 3000 da atrofida farq yo'q. Gaplashaveramiz. Bu ham sizdan. Bu nechinchi yil? 20. 2020 yangi.
Hiç narsa o'zgartirmagan, salonda qo'shimcha narsa qo'yilmagan, benzinda yuribdi. Narxi? Narxi 12000. 12000 dollar qo'yapsiz. Pozitsiya nechchi bu? 4-chi pa, sana 4-chi pozitsiya ekan 12000 dollar. Bu ham variantga bor, bu ham bor. Bo'ldi, nomeringizni yana bir aytib ketding shu yerda ham. 91 kodi bilan. 512. 68 raqamlari yana bormi? Nexia 3. Nexia 3, Nexia 3 ga ham o'tamiz aka. Xo'p, mana Nexia 3. Ha, ko'rinishi normal, zo'r. Yillarni ayting aka. Aha, 2019-yil, mana 2-chi pasidagi adashmasam Nexia 3. Xo'p, salonlarga kelaylik desek. Mana salon ko'rinishlari. Nexia R3 qo'yilgan. Xo'p, polik tashlangan, chexol qilinmagan, avtomat korobkadagi variantidan qo'shimcha salonda o'zgartirishlar yo'q. Shumka bo'lmagan, orqasida mana orqa tomonlar ko'rinishi normal. Sirada aytib ketay, tez-tez. Ko'p ekan mashinalar bu akalarda. Xo'p. Nimada yuribdi bu aka? Bu propan gazi bor. Propanda yuribdi. Kraska? Kraska yo'q. Kraska top toza. Bu ham variantga bor. Hammasi bor. Buni ham variantga kelsa ular 2000 3000 dollar puli bor odamlarga. Buni bayagisin telefon nomeringiz yana bitta shu yerda. O'sha nomer kerak. Unda boshidan oxirgacha videoga yozib qo'yaman shu nomeringizni. Bu ham sizlarnida. Bu ham sheriklaringizdan. Bu ham 18 dedimi? 19. 19-yil. Gentra pozitsiya 2 mi? 1 avtomat. 1 yevro mi? Avtomat. 1 avtomat korobka yevro varianti ekan. Shuncha sotuvchilar bir joyda yig'ilib qopti. Mana ko'rinishlari, g'atirlar, polik chiqamasi bor, bar qo'yilgan, malburullar o'rnatilgan. Qo'shimcha hamejigar putlar ham qo'yilgan, tarpidamasiga bunaqalar hammasi qo'yilgan. Kilometrlarni hozir so'rab o'taman. Shumka bo'lmagan. Mana ko'rinishlari garajcha. Xo'p, orqasidan bitta shuni ochib ko'rsatay, jentrani atayapa. Ko'pini ko'rsatmay o'tib ketdim. Vaqtdan yutish maqsadida mana metan gaz ballonlari o'rnatilgan. Orqada hammasi o'z o'rnida. Aka, jentran kraskasi qanday ekan? Kraska toza. Narxi? 100. 100 aytilyapti. Variantga ham bor bu ham, ha? Variantga ham bor. Aha, kobul tozalan. Buni bayagisi probegi qancha edi? Probegi 35 ming bo'lishi kerak. 35 ming kilometr. Kobul tili nechchi? 2019 2 mi pozitsiya? 4 mi? 2019 4-chi pozitsiya mana Cobalt. Bu ham bor ekan, variantga so'raganlarga bugun faqat variant bo'lib ketdi akalar. Mana 4-chi pozitsiya. Xo'p, balonlari, Nexia balonlar 215x55 R17 diska balonlar o'rnatilgan. Xo'p, mana eshik ap shipkalari. Xo'p. Polik tashlangan, chexol qilinmagan, bar o'rnatilgan, avtomat korobka, pioner magnitofonlar qo'yilgan, 34 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Yaxshi. Yomon emas, shumka bo'lgan ekan polnisi. Mana orqa taraflari bilan ko'rinish, orqaga qo'shimcha ikkita kolonka ham o'rnatilgan ekan mana. Yaxshi. Xo'p, orqada mana Mers fara, ya'ni Mers top faralari ham o'rnatilgan. Bugun bozorga kira olmay qolganlardan. Yaxshi. Aka, bu haqida ma'lumot berib yuboring, Cobalt haqida. Kraska. Toza. Narxi 12 ming dollar. Nimada yuribdi? Propan, metan. Benzinda yuribdi-da. Yaxshi. Nomeringiz, boyagi nomerlari? Ha, bo'ldi aka, mana.